Salom azizlar, bugun yangi video darsimizga xush kelibsiz. Demak, ketdik. Bizning veb-saytimiz shunaqa ko'rinishga ega. Albatta bloklar bilan ko'p ishlaymiz bugun. Bunga tayyor degan umiddamiz. Bizning bloklardagi xabarlarimiz shunaqa ko'rinishga ega. Knopkalar va slayder. Slayder sal qiyinroq ko'rinishi mumkin. Haqiqatdan ham shunaqa. Albatta bloklarimiz shu aylanib o'tgan narsalarga xabar bo'lganda madalkalar chiqishi va footer. Albatta hamma saytning oxiri bo'ladi. Bu footer deb ataladi. Hop. Demak, ketdik. Men o'zimga hozir bir fayl ochganman, proyekt degan. Albatta buning ichida hech narsa yo'q. Buning ichiga narsa qo'yib olamiz. Xo'sh, mana hamma fayllarni tashlab oldik. Bizda 3 ta va oxirgisi indeks. Общий 4 ta fayl yaratildi proyekt faylining ichida. Hop, bu fayllar birinchisi css, ikkinchisi image, uchinchisi js, to'rtinchisi index.html. Hop, birinchisi css ning ichida bootstrap ulangan. Endi ulaymiz. Bootstrap fayli, ikkinchi image faylining ichida rasmlar va uchinchisi js faylining ichida bootstrap, min.js va jQuery. jQuery hozircha bizga kerak emas, lekin baribir kerak bo'lib qolishi mumkin har ehtimolga qarshi. Hop, indeksi kodni yozishdan boshlaymiz. Saytimizning ismi hozircha proyekt qo'yamiz. Hop, keyin qiladigan ishimiz linklar bilan urab qo'yishimiz kerak bootstrapni. Mana bu narsaning faylini. Albatta css faylini chekiramiz va bootstrap min css faylimiz ulandi. Birinchi faylimiz va qolgan ikkita faylimizni uloq qo'yamiz. Bu fayllar js bo'lgani uchun script tagi bilan ulab qo'yamiz. css va min.js. jQuery. Hop, bu fayllarga js fayl orqali kiramiz. Chunki js ning ichida. Agar faylni ichiga kirmasak, topolmay qolish ehtimoli katta. Hop, keyingi qiladigan ishimiz css fayl ochish. Va js script. css va script fayllarni ham ulab qo'yamiz. Albatta sizga maslahat beraman. jQuery, js har doim birinchilikda turishi kerak. Script esa oxirida. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Hop, biz faylimizni brauzerga tashlaymiz va ko'rishimiz uchun. Hozirda bizni ko'rganingizdek hech narsa yo'q. Chunki biz hali hech narsa yozganimiz yo'q. Albatta tekshiruv yuzasidan hello world yozib ko'ramiz. Albatta chiqdi. Demak, ishni boshlasak ham bo'ladi.
Hop, bizga yana bitta fayl yetishmayapti. Bu media fayl. Albatta saytning adaptivnisini qilish uchun bu saytda ham adaptivnilik bor. Shunga qarab qilishimiz mumkin. Bu bizga shpargalka bo'lishi ham mumkin. Mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Hop. Birinchi videoda shu kontentlarning 1, 2, 3, 4, 5 ta kontentning shularning o'zi bo'ladi. Hop, demak ketdik. Xo'sh, bu kontentlarning boshida sразу kod yozilmaydi. Boshda o'ylash kerak, nima qilamiz va nima qo'yamiz. Bloklarni qanaqa tez ajratish mumkin va har qanday qurilmaga moslashishini o'ylab ketish kerak boshdanoq. Keyin yozib qo'yganingizdan keyin mediasiga o'tsangiz qiyinlashishi mumkin. Hop. Hozir biz bu bloklarni ikkiga bo'lamiz. Chapda eng katta blok va o'ngda esa 4 ta blok, kichkina bloklar. Hop, buni ajratish uchun esa bizga bootstrap yordam beradi. Hop, demak ketdik. Tepa qismi albatta header. Bizga maslahatim headerga har qanday class yoki ID berish shart emas, chunki header saytda bitta dona bo'ladi. Hop. CSSda har qanday kod yozayotgan payt, boshlagan payt shu kodni yozsangiz ishlaringiz 5 bo'ladi. Hop. Bizda header bor edi. Unga vishead beramiz. Hop, mana ko'rindi bizning headerimiz. Menimcha yetadi degan umiddaman. Head ko'proq ham bo'lib ketdi. Uni kamaytirish qiyin emas. Hop. Demak ketdik. Row degan klass nega ochdim? Bootstrap bilmaydigan insonlarga shuni aytib o'taman. Row bu bloklar bilan ishlashda yordam beradi. Kub. Bu kub klassni men o'zim xayolan o'ylab topdim. Excel hamma biladiganday eng katta razmer. Excel 6. LG bu Exceldan sal pastroq bo'lgan razmer. MG uchinchisi bu telefonlarga moslashishi 12. Albatta buni keyinroq tushuntirib beraman. Bu klasslarni Bootstrap bilmaydigan insonlar tushunmasligi aniq. Men buni sizlarga aniq tushuntirib berishga harakat qilaman. Albatta bu klassni men o'zim o'ylab topdim. Hop, kub. Hop, biz blokni ikkiga ajratdik. Chap va o'ng. Hop, endi qarang. Biz ikkita blokga head berdik. Demak, buni ikkalasini ushlab turgan blokka head bermasak, uni head'i o'zi avtomatik moslashadi. Bu sizga responsivni sayt qilishda yordam beradi degan umiddaman. Padding bu ichki tarafdan siqish.
albatta saytimiz qilinmoqda. Xo'sh. Shu yetarli bo'ladi menimcha. Xo'sh, birinchi blokimizni tayyorlab olamiz. src bu albatta rasmga oladigan yo'lni aniq belgilab berish. Bizda rasmga olib boradigan yo'l image ga kir va birinchi rasmni tanla. Hop. Image va birning bu bir JPEG nomli rasm. 1.jpeg. Bu JPEG nom emas. JPEG. Albatta yana bir maslahat sizlarga. Bootstrap ishlatayotgan payt Bootstrapning funksiyalari ko'p. O'qisangiz albatta yaxshi bo'ladi. Image qo'yganda har doim esingizda tuting. Har doim klassda va chiziqcha yuz. Bu nima degani? 100%. Rasm o'zini xarakterini saqlab qoladi. Xarakter bu tiniqligini saqlab qoladi degan. Xo'p, bizda past chiqib qoldi. Bunda chiqmagan. Demak, biz kesib tashlashimizga to'g'ri keladi. Xo'p, kesib tashlash qanaqa bo'ladi? Xo'p. Biz ichida div ochdik. Uzr, Windowsning alohida reklamalari. Hop. Meni height 10 piksel nega berdim? 20 bersam ham bo'lardi. Aloqasi yo'q uni. Hop, bu avtomatik height moslashishi boya ko'rsatganimdek. Overflow height bu nima qilib beradi? Bu rasmning blokdan tashqari chiqqan narsalarni kesib berishga taalluqli. Hop, biz height bermaganimiz uchun kesmadi menimcha. Hop, mana kesib berdi. Endi konsolda sal chuqurroq o'rganishga harakat qilamiz. Xo'sh. Biz shu divga overflow height bergandik, buni o'chirib ko'ramiz. Bizga ko'rinmayapti nima bo'layotganini, chunki responsive. Bunday qilib ko'rishimiz mumkin. Ana o'zingiz ko'rib turgandek. Overflow height-ni o'chirsak, rasm chiqib ketadi. Overflow height bizga shuning uchun kerak. Ichidagi bor narsa o'sha divga moslashishi kerak bo'ladi. Hop, demak ketdik. Bizda bloklarning burchaklari sal bukilgan. Biz ham shunday qilamiz. Hop, bukish qanday bo'ladi? Border radius 10 piksel yetarli. O'xshadi. Hop, biz hozircha borderlarni o'chirib turamiz. Albatta xalaqit bermaslik uchun, lekin o'chirib tashlamaymiz. Kommentariy yozib qo'yishimiz kerak. Chunki bizga bloklarni almashtirib qo'yish xatosiga olib kelishi mumkin. Agar xatosiga olib kelganda biz yoqib albatta tekshirishimiz mumkin. Boshlang'ich dasturchilar ko'pincha shu xatolarni qilishadi. Hop. Bizda rasm tiniq, lekin ustida qora fon bor. Biz shuni qilamiz. Hop. Bizda rasmda alohida div bor. Div bu blok. Hop, biz divni ichidan yana bir div ochamiz. Class bg berishimiz mumkin. Unga albatta class berishimiz kerak. Group image
copy image. Biz bu yerda div olib ketgandik. Copy image. Mana bu divni oldik. Hozircha bu div kerak emas bizga. Tushunib turganingizdek, mana bu div bizda rasmni ustiga qora fon va yozuvlarni qo'yishga yordam beradi. Tushundingiz degan umiddaman. Hop. Albatta bittasini yoqib turamiz. Hop, biz berdik. Position release nima uchun kerak? Biz buni yasaganimizdan so'ng hozir yaxshiroq ko'rinishga bo'ladi. Bu uchun all haydani o'chirib turishimiz kerak. Mana pastdan chiqadi. Albatta bu to'g'ri, lekin bizga ustida kerak. Bu uchun bizga position absolute yordam beradi. Position absolute va top 0. Top 0 bu ingliz tilida top tepa degani, 0 bu 0. Eng tepasiga chiqdi degani. Men boya position relative nima uchun berdim? Position relative ni o'chirsak mana bu ahvolga keladi. Position relative bu ichidan hech narsa chiqmaslikka va'da beradi degan ma'noni anglatadi bo'lsa kerak. Aliflarni yoqamiz va bunda rang berdim. Lekin orqasi ko'rinmayapti. Bizga orqasi ko'rinib turishligi uchun regbiya bilan foydalanamiz. Regbiya. Albatta bitta non ko'payib ketibdi. Hop, mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Sal ko'paytirsak. Bir xil degan umiddaman. Hop, endi ichki blokka o'tamiz. Ichki blok bu nima? Mana bu rasmlar va knopka. Yozuvni olamiz. Bizda nechta turadi? Tushunib turganingizdek, bu blok mana bu ustidagi qora blok. Tushundingizmi? Hop, ketdik. Hop, yozuvimiz chiqdi. Ikkinchi yozuvimizga o'tamiz. Course, hop. Mana buni ko'rinishda ham yozsangiz bo'ladi. Albatta bu noqonuniy emas. Hop. Biz bu blokdagi narsalarni o'rtaga olib kelishimiz kerak. Bunda bizda display flex yordam beradi. Biz hozir display flex da ishlaymiz. Bizga kerak emas bu. Buni ushlab turgan div qora blok, regbiya bergan blokimizga display flex beramiz. Flex. Hop, tekshiramiz. Yoniga o'tib qoldi. Hop. Content center. Bu albatta o'rtaga olib keladi. Justify content center. Alaykum content center bu tepa pastdan o'rtaga olib keladi. Justify content center bu chap o'ngdan o'rtaga olib keladi. Hop, bizda 8 course degan tekstimiz pastga tushmadi. Chunki biz noqonuniy uslubdan foydalanmadik.
degan umiddaman. Hop, ber nega ta'sir qilmayapti? Bu joy qoldirish kerak edi-ku degan savol tug'ilishi mumkin. Chunki biz display flexdan foydalanmoqdamiz, azizlar. Hop, ber ishlamayaptimi? Demak, boyagi usulga o'tamiz. Yana alohida jilga olamiz. Har qanday narsani alohida jilga olishga erinmang. Hop, bunga vis ham berishim shart emas. Text align centerning o'zi kifoya. Bu text align center divning ichidagi har qanday narsani o'rtaga olib keladi. Xo'sh, bizda narsalarimiz tayyor bo'ldi. Endi buni color har qanday inson bilib turgandek bu rang. Tekstga rang beramiz. Bu yerda oq. Bizda ham oq bo'lishi lozim. 800 course pastdagi tekstimiz sal bunda tepadagiga qaraganda farqliroq. Shuni o'zgartiramiz. Bu #4ligini ichida edi. Font weight bu jerniyligini sal kamaytiradi. Hop, kamaydi va font size bu shriftni razmeri 300 ga kamayib ketdi. 500 norm yaxshi bo'ladi. Sal ajralib turibdi. Demak, bizga line height bu tepa pastdan ajratib beradi. Hop, o'xshamoqda. Endi bizda blokka xabar bo'lganda pastdagi tekst yo'qolib, knopka paydo bo'lmoqda. Biz shuni ham qilamiz. Button details. Hop, bizda button chiqib turadi. Biz buttonni birinchi dizaynni qilib olishimiz lozim. Mana buni rangini olishim kerak. Hop. Ekran va borderni berib qo'ydik. Bunda border bilan ishlagan ekan, biz bordersiz ishlaymiz. Buning farqi yo'q. Agar border ajralib turganida farqlanadi. Siz bir narsaga e'tibor berishingiz kerak. Bosganda narsa chiqishi bu buttonga xos narsa, bu chunki bu bootstrapning narsasi. Buni yo'qotish uchun hop, buni yo'qotish uchun bizda bu narsani yo'qotish uchun outline ham bor. Outline ham bu bootstrapdagi bosilgan narsani yo'qotish uchun. Hop, bizda burchak bor bunda ham. Burchak nima edi? Albatta border radius. Bunda 10 piksel sal ko'proq. Chunki buni razmeri sal kichikroq. Hop, 4 piksel yetarli. Hop, biz paddingimizni ham ko'paytirishga qaror qildik. Yetarli. Va xavrini qo'ysak bo'ldi.
kursor pointer bu kursor borganda shunaqa holga kelishi. Hop, button hover. Hop, biz hover bo'lganda backgroundda mana bu rang kirsin. Shu rangning sal to'g'rog'iga kirsin demoqchimiz. Hop. Bizda hodisa tez bo'lmoqda. Buni sekinlashtirish uchun esa transition beramiz. Albatta bunga sekund, yarim sekund kifoya. Yaxshi chiqdi degan umiddaman. Endi asosan blokka hal bo'lganda mana bu tekst yo'qolib, o'rniga bu knopka kelish kerak. Mana bunday. Va rasm yaqinlashishi, buni sal keyinroq qilamiz. Hop, bizda asosiy blok BG va BG ga hover bo'lganda, endi BG deb g'alati aytishim mumkin, chunki ingliz tilini bilmayman. Afsuski, demak hal bo'lganda ikkinchi blokimiz h4 edi. Text h4 ni displaydan o'chirmoq. Mana o'chirmoqda. Hop, bizda buttonimiz o'zi displaydan turadi. Hop, o'chirilgan turadi. BG ga hover bo'lganda text button yoqilish kerak. Display block yoqiladi. Hop, bizda o'rtada emas, chunki text align center ta'sir qilmayapti. Biz uni uchni qo'lda o'rtaga olib kelishimizga to'g'ri kelmoqda. Margin after bu o'rtaga olib keladi. Hop, bizda o'xshadi. Hop, endi rasmni yaqinlashtirishga o'tamiz. Hop, yaqinlashtirish esa mana bu rasm bo'lsa, buga hal bo'lganda mana bu rasmni yaqinlashtirish degan buyruqni berishimiz kerak. Bunga hal bo'lganda ichidagi imageni transform scale yaqinlashtirishga yordam beradi. Albatta bir o'zi yaqinlashmoqda, lekin tez, juda tez. Albatta uni sekinlashtirish uchun esa boya ishlatgan narsamiz transitiondan foydalanamiz. Yarim sekund kifoya. Albatta bu tekst tushishi bo'lmoqda hozir. G'alati hodisa, chunki biz unga emas, pastiga divga line height berib ko'targan edik. Line heightni o'chiramiz va mana bunday holatga keladi. Mana bu blokimiz nega qimirlamoqda? Chunki u moslashmoqda. Hop, bu blokni qimirlamaslikka erishish uchun esa biz nima qilamiz? Height eng oson usul. Hop. Height ham buni qimirlashiga sabab bo'lyapti. Hop, heightni o'chirib baribir qimirlamoqda. Biz buni qimirlashini oldini olish uchun esa h4 bilan buttonni alohida divga olishimizga to'g'ri keladi.
boya aytganimdek divlar olishga aslo qo'rqmang, cho'chimang. Mana endi qimirlamayapti. Hop, yaxshi degan unutaman. Endi o'ng tarafdagi blokni yasaymiz. 4 ta blok. Shunga o'xshash va lekin kichkina. Hop, 4 ta blok bu. Biz buni bootstrapda qilishga harakat qilamiz. Class block degan klass bilan beramiz. Hop. Biz hozir mana bu xitni o'chirsak ham bo'ladi, chunki ichidagi 350 piksel bo'lsa bu moslashadi. Demak, moslashdi. Hop, buning ichidan birinchi row ochishimiz kerak. Har qanday blok yaratayotgan payt bootstrapda row tigini ikkita bo'lishi lozim. Pixel 6 bizda divdan 4 ta 2 3 4 ta yaratib olamiz. Albatta kommentariyalardan ko'proq foydalaning. Shunda kodingiz birovga ham o'zingizga ham tushunarli bo'ladi. Hop, biz blok degan klass berdik. Bunga head beramiz. Hop, bunga biz head 50% berdik. 100 pikselda beramiz, 100 pikselda shunda ko'rinadi. 200 juda ko'p. 180. %75 yetarli ekan. Hop. Endi buning ichiga har bittasini ichiga alohida div ochib chiqamiz. Ko'p image. Bizda ko'p image bor edi. Albatta klasslarimizga e'tibor beramiz. Bir xil bo'lib qolmasligi lozim. Shuning uchun bizga block image beramiz. Block image ning vizi 100%, bitta ham 100% bo'ladi. Haydan boya aytib o'tganimizdek. Va endi buning ichiga image qo'yib chiqamiz, rasm. Hop, buning SS'si qanaqa bo'ladi? Birinchi klass 100% rasmning effektlarini yo'qotmaslik uchun bizda 3 ta rasm qolgan edi. 4 ta rasm 2 3 4 5. Hop, 1 2 3 4 5. Hop, bizda negadir rasm chiqmadi. Albatta xatoni birga to'g'rilaymiz.
Demak, ketdik. Block image. Albatta bizning xatoyimiz image faylning ichiga kirmasligi bo'ldi. Bu ham juda katta xato. Hop. Biz berdik. Albatta mana bu xatolarni ham ajratib olishimiz kerak. Hop, buni qanday qilib qilamiz? Blokning, har bitta blokning ga margin top berib ajratishimiz mumkin, lekin bu tushib ketadi. Hop, biz buni to'g'irlash uchun mana bu jilni xetini sal baland qilishimiz kerak. 14-qator 170. Albatta qora fon o'ziga kelmadi. Qora fonni ham 370 qilishimiz kerak. Albatta mana hammasi chiroyli. Lekin tepadan tushgani xato ish bo'ldi. Biz buni qanday qilib to'g'rilashimiz mumkin? Hop, biz margin top blok har bitta blok uchun berib chiqdik, lekin biz pastiga ikkita blok uchun berishimiz kerak edi. Hop, pastiga ikkita blok mana bular. Bunga ularga alohida klasslar berib chiqamiz. Blok lokal. Blok lokal deb berishimiz mumkin. Endi esa sal ko'proq beramiz. 20 kifoya bo'ldi. Xo'p, borderlarni o'chirib ko'rishimiz mumkin. Saytimiz qanday ketmoqda? Shunda chiroyliroq ko'rinadi. Hop. Demak, buni ham shu ahvolga keltirishimiz kerak. Yozuvlar yo'qolib, knopkalar paydo bo'lib va rasm yaqinlashishi. Hop. Buning ichidagi divni ko'chirib qo'yamiz. Hop. Albatta sirasi hammasiga qo'ymaymiz. Bittasiga qo'yib olib, hammasini tayyorlab, keyingilarga qo'yib chiqamiz. Buni esda tuting. Hop. Xabar bo'lganda hop, biz buni bgni boshqa klassga olishimiz mumkin. Yo'qsa shart emas. Menimcha hozir h2 biz uchun katta, bunda h4 bo'ladi va h6 bo'ladi. Overflow haydab berganimiz uchun u pastda turibdi, ko'rinmayapti. Albatta yoqib ko'rishingiz mumkin. Ichiga kirib ketgan holda ko'rinadi bizga.
Bunga back qo'yamiz va text b text. Albatta blok text ma'nosi shunaqa. Block image. Hop, bizda block image bu. Image back. Back bu qora fon edi. Esingizda bo'lsa. Hop. Hop, demak davom etamiz. Biz qo'ydik va back b text birinchi bitni is voice va it is voice border pixel dashed black bu bilib olish uchun albatta pastga tushganlik sababi avtomatik pastga tushadi. Biz unga position absolute berishimiz kerak. Va u tepada. Hop, demak bizda b text bor edi. Va o'rtaga keldi. Va buttonimiz xo'sh. Endi buttonga style berishimiz kerak. Style'ni ko'chirib klasslarini almashtirsak bo'ladi. Yo'qolganligi sababli biz displayni berib qo'ygan edik. Hop, bo'ladi va tekstlarni oq rangga kiritishimiz kerak. Color oq rang. Albatta background beramiz rangga. Chap tarafdagi divimizga ham shunday narsa bergan edik. Keyin esa display flex orqali ularni tepa pastdan o'rtaga olib kelamiz. Bunda bu bizga responsivelikga yordam beradi, har qanday qurilmaga tushish uchun. Va justify center bu chap o'ngdan o'rtaga olib keladi. Sizlarga yana bir maslahat, shu display flexni o'rganishni o'rganing. Bu juda kerak bo'ladi. Hop, bizga fake'ga xabar bo'lganda pastdagi tekstimiz yo'qolishi zarur. Pastdagi tekstimiz H6. Hop. H6. Kimdir hover funksiyasini tushunmasa tushuntirib ketaman. Header ichidagi bo'lib ketadi va back'ga hover bo'lganda H6 ni display none qil degan funksiya bu.
Hop, battinimiz o'chmadi hali, chunki displeylarni o'chirib qo'ygan edim. Yoqamiz va hop. Har bo'lganda battinni blok qil, yoq degan ma'nosi. Hop. Negadir yo'q. Uzr, adashib ketdim. Hop, demak o'xshadi. Endi qolgan divlarga ham qo'shib chiqamiz. Albatta bekni o'zini. Albatta bularni yopib qo'ysak ixcham holga keladi. Bunday. Hop, endi rasmni yaqinlashtiramiz. Rasm nima ushlab turgan edi? Block image. Block image ga hal bo'lganda rasmni transform skill orqali yaqinlashtiramiz. Block image ga hal bo'lganda image ni transform skill orqali yaqinlashtiramiz. Image ni o'ziga tekislashtirish uchun esa transition beramiz. Va o'xshadi. Hop. Biz borderlarni olib tashlaymiz. Hali o'chirmay turamiz, esingizdan chiqmasin. Hop, bizda blokimiz o'xshadi. Endi buni responsivligini tekshiramiz. Responsivlik degani bu har qanday qurilma buni razmeriga qaramasdan tushib ketishi. Hop, demak ketdik. Hop, bizning xatoyimiz ketdi. Mana bu qora divga moslashmasligi. Xo'sh, buni joyida to'g'rilab ketishimiz zarur. Chunki biz bunga height pikselni bergan edik. Bu bizning xatoyimiz. Albatta height 100% bo'lishi kerak. Style 22 100%. Albatta ko'p image 100% berganimiz uchun o'zi moslashmoqda. Ko'rsangiz ham bo'ladi. Hop, 14-xatodan heightni olib tashlaymiz. Demak, mana chap tarafdagi divimizda hamma narsa moslashmoqda. Qora div ham, rasm ham. Hop, endi o'ng tarafdagi divlarni to'g'rilab chiqamiz. Endi height 100% to'g'ri turibdi. Block image ni esa heightini olib tashlaymiz. Hop, 79-xato. Hop, bloklar hali o'z holiga kelgani yo'q, yaxshi joylashgani yo'q desak ham bo'ladi. Hop. Demak, yozuvlar juda katta. Shuning uchun biz piksellarda emas, VW da ishlashimiz mumkin. Katta payt to'g'rilab olamiz.
2 VW. Albatta bu ko'p. 1 kam, 1.2, 1.5 VW bo'lsa bo'lar ekan. 1.5 hop, VW berdik va moslashmoqda. Hop, keyingi qiladigan ishimiz keyingi piksellarga moslashishi. Hop, bu yerda hammasi bir-biriga yopishgan holda ketmoqda. Buni ham to'g'rilab ketish lozim. Xo'sh, endi biz media fayl ochishimizga to'g'ri keladi. Mana bu xatolarni to'g'rilash uchun xato deb ham bo'lmaydi, desak ham bo'lmaydi. Media css hop 992 dan pastda kodimiz ishlasin. Mana bu yerda piksellar yozilgan. Hop, bizda 992 dan pastda ishlamay qolmoqda. Ishlamay emas, joylashmay qolmoqda desak ham bo'ladi. Hop, klassni ko'chiramiz va margin 40 piksel bu har tarafdan siqish. Margin 40 piksel. Hop, biz albatta median css ni ulashimiz kerak. Bizda xato ish bo'ldi. Biz har tarafdan emas, tepa pastdan siqishimiz kerak edi. Ajratishimiz kerak edi. Endi to'g'ri bo'ldi degan umiddaman. Hop. Keyingi qiladigan ishimiz robotni holga keltirish. Hop, biz blok head'ni olib tashlaymiz, chunki u o'zi moslashishi lozim. Biz head bersak, uni chegaralab qo'yamiz. Ko'rib turganingizdek, head bermasa agar, u avtomatik o'zi moslashib bizga yaxshilik qiladi desak ham bo'ladi. 71-qator. Hop, mana bunday. Albatta mana bu blokni, tepadagi blokni ajratdik. Endi esa pastdagi bloklarni ham ajratishimiz kerak. Mana bu ikkalasi ajralganligining sababi chunki biz hozir ko'rsataman, mana bu ikkalasini tushirgan edik. Hop. Endi tepadagi ikkitaga ham qilishimiz kerak bu ishni. Birinchi blok lokaldan marginlarni olib tashlaymiz. Endi esa blokka margin tepa pastdan 20 piksel ajratib tur degan buyruqni berdik. Hop. Bizda versiyamiz yaxshi ketmoqda. Responsiveligi boshidan tekshirib ko'ramiz.
Albatta bizda 400 pikseldan past bo'lganda harflarimiz kichik, katta bo'lmoqda. Biz buni to'g'rilashimiz lozim. VW albatta piksel VW aralashtirib ishlatganimga sababi bu zerikmaslikka yordam beradi. Siz ham sinab ko'ring. Hop. Kompyuterning varianti virusga xatolik bo'lmadi. Hammasi zo'r. Hop, endi haqiqiy telefonda ko'rsatmayman, lekin Chrome'ni o'zini ko'rsatadigan narsasi bor. Hop, mana mobil qurilma orqali ochish. Shunday narsa bo'ladi. Hop, biz shriftlarni razmerini sal kattaroq qilishimiz kerak. Biz bunda max width 992 yozgan edik. Endi device ga yozsak, device nomini kiritishimiz kerak bo'ladi. Hop, bizda button ham sal kichik bo'lib ketibdi. Bunga ham font size berishimiz kerak. Katta. Piksel yetarli. Pastkilarini, shriftlarini to'g'rilab chiqamiz. Font size 52 piksel. Negadir olmayapti? Chunki biz hover talqinida yozibmiz. Uzr, xatolik bo'libdi. Buni to'g'rilab ketdim. Sizdan uzr so'rayman. Hop. Buttonimiz kichik ahvolda.
Uni sal kattaroq qilishimiz kerak. Mana bunday ko'rinishi keldi. Hop. Boshqa devaslarga ham qo'yib ko'ramiz. Hozir Galaxy S5 turibdi. iPhone 7, 8 va X larga qo'yib ko'rishingiz mumkin. Videoni ham oxiriga ham yetib keldik. Blogimiz tayyor. Bu albatta saytning hamma qismi emas, bu tepa qismi, birinchi qismi. Mana bu va qolgan qismlar ham bor va bular keyingi videolarda qilaman va bu videoga yakun yasaymiz. Rahmat hammaga.